assalomu alaykum o'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing o'rta vaznli o'zbekistonlik ufc jangchisi mahmud muradov kecha rossiyalik ali asab qarshi jang qildi jang ilk raundda ham yurtimizning ko'zidan jarohat olishi natijasida to'xtatildi va jang o'tkazilmagan deb topildi qizig'i bu muradovning butun faoliyatidagi birinchi holat bo'ldi mahmud shu kungacha o'ttiz to'rtta jang o'tkazgan bo'lsa ularning barchasi o'z yakuniga yetkazilgan kechagi jang esa muradovning faoliyatda o'tkazilmagan deb topilgan ilk jang сказать со мной мнойвсе в порядке только с глазом вот проблема не могу ее открыть это максимум что могу вот Сейчас едем в больницу. Альхамдуля, значит, так нужно было. Я готовился, работал, много чего, чем пожертвовал. Просто хочу сказать вам всем большое спасибо за вашу поддержку, за то, что вы есть. Все будет дохлоса хорошо. Сейчас едем в больницу, узнаем, что с моим глазом, и дам знать. К сожалению, значит, так должно было быть. Альхамдуля. Еще раз всем спасибо. bolgariyaning safiya shahrida boks bo'yicha 75 beshinchi xalqaro stranja turniri start oldi xabar berganimizdek turnirning ilk kunida 7 nafar bokschimiz ringga chiqdi janglar davomida abdumalik halokov iqboljon xoldorov aloxon abdullayev kabi bokschilarimiz keyingi bosqich masalasini hal qildi 54 kg vaznida vaznda xo'janazar nortojiyev bashkim bajokudan ustun keldi ellik to'rt kilogramda ziyoviddin alijonov billal bennamaga imkoniyatni boy berdi oltmish kilogramda dilshod abdumurodov ramesh go'rxani mag'lub etdi oltmish kilogramda abdumalik halakov usama morjanini mag'lub etdi oltmish yetti kilogramda kamronbek turg'unboyev danielo lozanga imkoniyatni boy berdi yetmish bir kilogramda iqboljon xoldorov maksim taslim etdi 80 kilogramda a'loxon abdullayev georgiy gutsayevdan ustun keldi butunjahon boks assotsiatsiyasi wba yanvar oyi yakunlariga ko'ra yangilangan reytingni e'lon qildi ushbu reytingdan 7 nafar bokschimiz o'rin olgan hozirda ularning 4 nafari o'z vaznlarida peshqadamlik qilmoqda hasanboy do'smatov minimal vaznda ikkinchi o'rin murodjon ahmadaliyev birinchi yarim yengil vaznda birinchi o'rin otabek xolmatov yarim yengil vaznda birinchi o'rin botir ahmedov super yengil vaznda sakkizinchi o'rin shahram g'iyosov yarim o'rta vaznda birinchi o'rin isroil madrimov super yarim o'rta vaznda birinchi o'rin bektemur meliqo'ziyev super o'rta vaznda oltinchi o'rin o'zbek tennisda o'ziga xos o'rin tutgan ta'bir joiz bo'lsa tennisimiz afsonasi hisoblangan denis istomin katta tennisdagi faoliyatini rasman yakunladi humo arena mezbonlik qilgan Davis kubogi doirasidag o'zbekiston polsha uchrashuvidan so'ng kichik tadbir tashkil etildi unda denis istomin yosh tennischimiz amir milushevga qarshi ko'rgazmali uchrashuv o'tkazdi shundan so'ng o'zbekiston respublikasi sport vaziri adham ikromov moq bosh kotibi oybek kasimov o'zbekiston tennis federatsiyasi raisi alisher mirsoatov federatsiya bosh kotibi iroda to'llaganova ko'rtga chiqib keldi vazir adham ikromov denis isomintennis tutgan o'rni qo'shgan hissasi haqida iliq fikrlar bildirdi shundan so'ng denisga an'analarimizga ko'ra cho'pon kiydirildi o'z navbatida isomin bunday e'tibordan mamnun ekanligini ta'kidladi shu tariqa denis istomin katta tennisdagi faoliyatiga yakun yasadiм <WAYitch> приятного просмотра <glowing> respublikasi yoshlar siyosati va sporti vaziri ikromov abham ilhomovichni taklif qilamiz генеralnый sekretar kasimov aytbek amirovich hammanglar bogun o'zbekistonda tennisga e'tiborni o'zingizni mehr bilan o'zingizni diqqatingizan o'zilarni qarshi bilan ko'rsatyapsizlar bu sportga juda muhim va kerak qani balandroq ovozgina eshitilmayapti butun o'zbekiston bayrog'ini yer <laughs> yuziga namoyish etgan sportchimizga <laughs> davomiy va guldros qarsaklar va olqishlarni taqdim etamiz kubogining chorak finali doirasida o'zbekiston qatar bahsi yakunlandi uchrashuvning asosiy qismi 1-1 hisobdagi durang bilan tugadi qo'shimcha bo'limlarda ham hisob o'zgarmay qoldi shundan so'ng g'olib penaltilar seriyasida aniqlandi unda vakillarimiz 2-3 hisobida imkoniyatni boy berishdi va musobaqadagi ishtirokini yakunlashdi kecha uzoq kutilayotgan Tyson Fury va Alexander Usyk o'rtasidagi jang bekor bo'lgani haqida xabar tarqalgandi jangning bekor bo'lishiga britaniyalik bokschining sparring vaqtida ko'zidan olgan jarohati sabab bo'lgan bugun Tyson fyurining qay tarzda jarohat olgan videosi tarqaldi eslatib o'tamiz Tyson Fury Alexander Usyk o'rtasidagi jang 17 fevral kuni saudiya arabistonida bo'lib o'tishi kerak edi ispaniyaning la nusiya shahrida boks bo'yicha xalqaro boham 2024 turniri o'z yakuniga yetdi turnirning final bellashuviga 4 nafar vakilimiz yo'l olgandi ulardan biri shojixon abdullayevning raqibi rispla emanuel raqib ringga chiqmagani sabab bokschimiz muddatdan oldin chempionlikni qo'lga kiritdi qolgan 3 bokschimiz esa quyidagicha natijalarni qayd etdi 63,5 kg da kilogramda mujbullo tursunov Amit kumarni hakamlarning yakdil qarori evaziga taslim etdi 71 kg da havasbek abdullayev marso Verdeni hakamlarning yakdil qarori bilan taslim etdi 80 kg da to'rabek habibullayev bernal pablo soyni hakamlarning yakdil qarori bilan taslim etdi uzunlikka sakrash bo'yicha Meksika 1968 olimpiadasi chempioni amerikalik bob Beamon o'zining oltin medalini kimoisht savdosiga sotdi sobiq yengil atletikachi ushbu medalni 1968 yil meksikadagi olimpiadada uzunlikka sakrash bahslarida 8.9 metr uzunlikka sakrab qo'lga kiritgandi bu natija uzoq vaqtdan beri rekord sifatida qolmoqda bmenning medali auksionda 441 yuz ming aqsh dollariga sotildi uni kim sotib olgani sir tutilmoqda xabaringiz bor bahodir jalolov 17 fevral kuni saudiya arabistonida o'tkaziladigan Fury Usyk usikarda chiqishi kerak edi ammo taysin jarohat olishi natijasida turnir 18 may sanasiga ko'chirildi ma'lum bo'lishicha bahodir jalolovning ariyodda jang qilishi o'zgarishsiz qoldirilgan ya'ni charm qo'lqop ustamiz 18 sakkizinchi may kuni o'tkaziladigan turnirda ringga chiqadi unga chernogoliyalik dilan prashvich raqiblik qiladi